Keling, keling, sizga bitta gap aytaman. Qanday? Mazali mazami, ishtonni tozami? Nima gap o'zingizda, qora ko'zingizda, shirin so'zingizda, bitta o'zingizda. Bo'lyaptimi ishinglar, og'rimayaptimi tishinglar? Layk bosing! Sizlarni sevaman. Kommentga hujum! Negativ heyterlar mana sanligi. Rostdan pul tugaydi, benzin tugaydi, yo'lda probka tugaydi. Lekin heyter, negativchilar tugamaydi. Boqmasam ko'rma, o'tkazib yubormani. Layk bosing. Bir kungina, bir kun xolos. Men uchun jonim, iltimos. Oxirgisi, oxirgi bor. Senga qarasam ham gunoh bo'larkan. Oynalarni eshiklarni yopib olib, mashina ichida baqirsang, butun g'uborlaring chiqib ketadi. Tosh davrida yashasam bo'lmasmidi?